O'zbekistonda so'nggi kunlarda gaz va elektr inqirozi kuchayib, bu aholi turmushi va tadbirkorlar biznesiga salbiy ta'sir qilayotgan bir vaqtda Prezident Shavkat Mirziyoyev shoshilinch yig'ilish o'tkazishi ma'lum bo'ldi. Telegramda Bank va Mijoz kanalining xabar berishicha, 24 noyabr Toshkent vaqti bilan soat 16:00 da Prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida hududlarda tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar samaradorligi yuzasidan kengaytirilgan video selektor yig'ilishi o'tkaziladi. 23 noyabr kuni yuborilgan xabarning tepasiga shoshilinch deb yozib qo'yilgan. Yig'ilishda vazirlik, idora, sektor rahbarlarining kun tartibida belgilangan masala bo'yicha hisobotlari tinglanishi aytilgan. Mirziyoyevning video selektori kunlar keskin sovib ketishi natijasida aholining ayrim qismlari gaz va elektrsiz qolgan va uzilishlar kuzatilayotgan vaqtga to'g'ri kelmoqda. Tapiga yuridigan mashina qilmagan ekan-a. Joylarda tadbirkorlikni rivojlantirish uchun o'chmaydigan alohida elektr liniyasi tortilgan bo'lsa-da, so'nggi uzilishlar ularga ham ta'sir qilgan ko'rinadi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mana bu videodan ma'lum bo'lishicha, Yakkabog'da 3 kun chiroq bo'lmaganidan 5200 ta parranda nobud bo'lgan. BBC ga yuborilgan mana bu suratlarda Kattaqo'rg'onda gaz va elektr bo'lmaganligi uchun issiqxonalardagi sabzavotlar nobud bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda aytilishicha, tadbirkor qariyb 35 ming dollar zarar ko'rgan. Chet el bilan qilingan shartnomasi kuyib ketgan. Bu xabarlardan so'ng O'zbekiston Energetika vazirligi issiqxonalar muqobil yoqilg'i ta'minotiga ega bo'lishi kerak deb tadbirkorni ayblab chiqdi. Vazirlik ijtimoiy tarmoqlardagi issiqxonalarga gaz yetkazib berishni to'xtatish bilan bog'liq murojaatlarni tahlil qilib, issiqxonalar kuz-qish mavsumida muqobil yoqilg'i manbalariga o'tish ular bilan tuzilgan shartnomalarda nazarda tutilganligini eslatadi, deyiladi xabarda. O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi matbuot kotibi Sherali Sattarovning BBC'ga aytishicha, O'zbekistondagi qonunlar gaz va elektr iste'molchilarining huquqlarini himoya qilmaydi. Ular monopolistlarning huquqlarini himoya qilishga qaratilgan. Umuman iste'molchilar to'g'risida qonun ham o'zi ma'nan eskirib bo'lgan. Hozirgi kunda siz misol har kuni vaqtida elektrga, gazga pul to'lamasangiz, sizga pena yozadi, qarzni tarmoqdan uzasiz. Lekin ta'minotchi kafolatni bir haftalab ta'minlab bermasa ham ularga hech qanaqa chora ko'rish muammosi yo'q. O'zbekistonda tadbirkorlarning oldida chiroq va gaz uzilishidan tashqari boshqa to'siqlar ham borligi aytiladi. Yangi hukumat tomonidan tadbirkorlikni rivojlantirish uchun sharoitlar yaratilayotgani aytilsa-da, ayrim hollarda odamlar mahalliy hokimlar va amaldorlar bilan ziddiyatga borib, tadbirkorlikni yuritishda to'siqlarga uchrayotgani aytiladi. Internet saytlarida tadbirkorlar duch kelayotgan muammolar yozilgan o'nlab maqolalarga duch kelish mumkin. Ushbu ishlarda millionlab dollarlik sarmoya ma'muriy to'siqlar tufayli adolatsizlikka uchragani haqida gap boradi. Sud tizimining mustaqil bo'lmaganligi sabab ularning aksariyati hokim va amaldorlar bilan mahkamadagi tortishuvda yutqazishi kuzatiladi. Davlat rahbari ishtirokida shu vaqtgacha o'tkazilgan video selektorlarda ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuv bo'lgan tadbirkorlarning ishlariga alohida e'tibor berilmagan.